Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, qadrli vatandoshlarimiz, hammalaringizga juma ayyomi muborak. Xudo xolasa bu qismga chiroyli qilib, xo'p, Andijon mashina bozoridan qo'ldan kelgancha tikolardan taqdim etishga harakat qilamiz. Xo'p, bizning kanalda tiko ishqibozlari ko'p, like bosib pasizlar, qo'llab-quvvatlab turasizlar, i kommentariyaga o'z fikringizni qo'yishingizlar mumkin do'stlar. Xo'p, biz esa videoroliklarimizni xo'p, sizlar uchun arzon tikolardan taqdim etishga harakat qilamiz. O, musiqasini o'chirib tursak bo'lam. Necha yil buni? Yil 2000. Kaltagi yo'q, butun. Jalba tushib qoladi bizga, avtorlik huquqi borda. Mashina butun kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q, butun motor, xadavoy, korobkalari go'zalmi? Xo'p, oldi mana chaklari. U? Panolarimiz holati, salonga keladigan bo'lsak, chexol, polik, linoleum, rul holatlari, stoka, patolog, oynalar ishlaydimi elektronikami? İşledi ki. Salon holatlari. Xo'p, balonlarimiz. Va mana orqadan ko'rinishlari. Nech bildiyapsiz bu narxini? 2200 kamini qilib beramiz deb aytib o'tishyapti. Variant yo'llari bormi, hoj aka? Naqdmi faqat? Bermaganingizchi naqdga. 18 ga bermayapsiz. Nomeringiz telefon. 97lik 161 50-30 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Bozoringiz bersin, aloqaga chiqishadi. Sof savdo internet magazinidamiz. Semir turish uchun Jenshin mahsuloti, Samyun Van va Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kilogrammgacha tabiiy holatda vez olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60%gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xastalikni davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkazish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Xo'p. Aka, sizniki qaysi biri edi? Mashina. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat, o'zingiz ham. Oldilarni bir yopsak bo'lami buni? Nechchi yili buni? 97 yil. 97. Kraskalarichi? Bu yerda bor. Yerberda bor. Lekin old orqasi butun. Hadavoy motorlar o'ta zo'r. Zo'r, old orqalar butun. Yumshoq balon oldilari. Xo'p, mashinaning holati. Xo'p. Stanlov rangda. Voy! Xo'p. Xo'p, salon, chexol, polik. Yo'q, joy-joyida. O, 762 ming tablo. Salon stoka, patolog. Motor holati, oldichaklari, birkasi, kuzov raqamlari. Mashina mana sepilmagan. Oldlari butun ekan. Motorlari zo'r, akkumulyator mushkul. Zapaskalargacha bor. Stollarga mana o'zini holatda. Sepilmagan. Aha. Nech pul deyapsiz buni? Pul 2200 deyapti. 2200. Bera olamiz. Kelishtiramiz. Ha, hozirroq bera olamiz. Bermaganingiz uchun naqdga. Endi bu bozorga endi ko'rib turibdi-da, endi ajoyib holatda. Xo'p. Endi generalni davomiz bera olamiz. Generalni beramiz albatta. Beramiz. Nomeringiz telefon? 91lik. 91lik. 484. 484. 7104. 7104 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. U qaysi birini olamiz aka? Necha yili buni? 98. 98-yil. Kraskasi bormi? Qator bo'lgan. Qator bo'lgan. Lekin bilmayman qayerda bor, qayerda yo'ligini.
Xo'p, mashinani holati oldilar mana. Xo'p. Birkasi, kuzov raqamlari, motor holatlarimiz. Alonlar holati. Salonga keladigan bo'lsak, chexol, polik, stoka, patolog holatlari, mashinani ko'rib ko'rasizlar mana. Qozonlari, jaklari. Necha pul deymiz buni narxini? Aka narxi necha pul? 2000 deyapsiz, o'zingizga kamroq. 2000 kelishtiramiz. Variant yo'llari bormi? Variant 1000 bo'lsa chiqaradi 3 oyga. 3 oy kelishamiz qolganini. I baho qilishgani bo'ldimi shu bozormi o'tgan bozor? Yo'q, bozor bugun chiqdi bu. Ha, bugun birinchi bozor, ha? Bozor, ha. Nomerichi telefon 77-lik. 319. 83-87. 83-87 raqamlariga aloqaga chiqib olishlar mumkin. Generalniy davernis qilib beramiz. Qilib beriladi. Bozoringiz bersin. Rahmat. Xo'p. Sovuni chaptan chiqarib qo'yaman. Oshtog'a sizdan bu? Yo'q, yo'q. Chiqarib qo'yaylikmi aka? Necha yili buni? 2004. Xo'p, akalar, 2004-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, tikovimiz navbatdagisi mana ko'rishingiz mumkin. Kraskalari bormi aka? Shuncha bor. Oldi orqalari yaxshimi? Oldi orqalari yaxshi. 2004 yili. 2004-yil. 303 ming kilometr yurgan. Motor rasxodi yo'q. Yurgani ham halol, ha? Yurgani halol. Abdulla rasxod qilmaydi ekan. Balonlar holati. Salon keladigan bo'lsak, chexol. Endi olim qilib bo'lgan. 300 ming ekan, yurgani ham halol ekan. Bu nechtalik karobkasi? 4-talik. 4-talik karobka. Nasiyaga naqdga kelishamiz deb aytib o'tishyapti. Xo'p, mashinani holat akalar. Orqalari ham butun, ha? Nasiyaga nech pul puli bor chiqsin? 500 ming deb bo'ladi. 500 ming puli bor qancha? 3 oy to'ro? 3 oy to'roga kelishamiz. Nech pul deyapsiz o'zi buning narxini? 24 olgan ekanmiz. 24 o'tib beriladi. O'tib beriladi. Xo'p. Telefon nomeringiz chi? 88-lik 955 19 19 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Baho qilishmayaptimi? 19 ga bermayman. Naqdga bermayapti 19 ga. Xo'p, hurmatli obunachilar, naqdga 19 ga berishmayapti ekan mashinani. Aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Bozoringiz bersin. Sog' bo'linglar. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Andijon mashina bozoridamiz. Avvallaringizga juma ayyomi muborak. Xo'p, qo'ldan kelgancha sizlar uchun syomkalarimizni qilib taqdim etishga harakat qilamiz. Xudo xolisa, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar, xudo xolisa. Xo'p, Andijon mashina bozori. Sotuvchi chiqarib qo'yaylikmi akalar? Chiqaveradi. Necha yili buni? 2002. Kim ikki? O. Rullar AMG aka. O. Kraskasi aka buni? Kraskalari bormi? Kraskasi toza yerinda ovozsiz bo'ldi aka. Chexol Polik 534 ming yurgan ekan. Stokka patolog. Ha, do'y motorlari. Orasida mini kelik danang ekan mashina. Xo'p, motor holatimiz. 2001. Balonlar holati. Stokka
stokka patolog, linoleum polik bo'lgan akalar. Orqadan ko'rinishlari, kraskalar bor ekan mashinani. Xo'p, motor. Aka, motor xadovlari yaxshi? Necha pul narxi? 2200 deb beramiz. 2200 kami bor, dehqonchilik mashina. Generalning davernisi qilib beramiz. Ha, bo'ladi. Qilib beriladi. Baho qilishyapti, qanchaga bermayapsiz hozirda? Hozir endi boshlansa. Birinchi bozor. Ha. Nomer is telefon. 93-lik. 254-254. 61-60 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Chiqarsin. Naqdmi yo variant ham beramizmi? Bera olamiz variantga. 500 puli bor chiqsinmi? Ha, chiqarsin. Bo'la olar. Aloqaga chiqamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar. YouTube'ga qarab oladigan bo'lsangiz, tutasiz-da. Kelishtirib beriladi. Mana bozor avjida, xudo xolisa. Sizlar uchun tikuvlardan qo'ldan kelgancha taqdim etamiz. Voy! Necha yili buni aka? Qo'yaymi? Necha yili buni? 2002-yil, Sakadiska balon. Kraskasichi? Asvijitmi? Xo'p, motor xadovlar yaxshidir. Motor xadavoy zo'r deb aytib o'tishyapti. Balonlarimiz holati. Xo'p, yumshoq, yangi balonlar qo'yib bo'lgan, spark rul. Xo'p, matsidina, linoleum, stokka, patolog holatlari. Xo'p, pulti bormi? Pulti bor aka. 973 000 pultlarigacha bor. Xo'p. Tonirovkami bu? Orqada warning, orqadan ko'rinishlari, mashinamizning holati. Qancha deyapsiz endi aka buning narxini? 3000 kami bor. Qanchaga bermayapsiz buni naqdga? Yo'q, baho qilishdimi shu bozor? Bitgan bozor. Birinchi bozormi bu? Kelishtiramiz-a? Variant yo'llari? Yo'q. Kami bor. Xo'p, naqdga 3000 kami bor deb aytib o'tishgan. Nomeringiz kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. 91-lik. 485. 63. 63 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin akalar. Sizga dehqonchilikmi, tirikchilikmi bu? Gap yo'q. Egalaridan aka aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p, akalar, bozor avjida. Xo'p. Chislamiz 9da bugun hoja aka. 9mi chisla? 9-avgust. Juma ayyom muborak hammalaringizga mana. Ostoqa charchamayapsizmi? Oz kelaman. Ha, ha, oz kelaman hoja aka. Oldini yoping. Ha, oldini yopingda buni. Xo'p, akalar, necha yili buni? 98-yil. Zavodskoy diska balon. Kraskalarichi? Kraskalarni asbijit qiling. Bir qator asbijit. Mashinani holati, yurishtirishlari zo'rmi aka? Orqalar, kaltalar yo'q. Orqa oldilar. Hop. Mashinani holati. Taylari chirimagan ekan. Qani, orqalarini ko'raylikchi buni. Ketadi. Qozonlar butun zapaskalar bor. Chaklari joyida. Choplarni ko'rib borasizlar. Motor holatimiz, birkasi, kuzov raqamlari, motorida rasxodi yo'q deb aytib o'tishyapti. Xo'p, yurishtirishlarda umuman kamchilik yo'q aka. Necha pul deyapsiz aka buni? 5 talim korobka? Ha, 2.5 ming so'm deyapmiz aka. Aha. 2.5 kami bor. Kelishtiramiz-da. Kelishtiramiz aka, do'st. Baho berishmayaptimi? Yo'q, yo'q, aka. Birinchi bozormi? Ha. Variantchi? Variantlarimiz yo'q. Telefon nomeringizchi?
99'lik 362 63 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Generalni davrimiz berib o'ramizmi? Yo'q, do'stlar, dokumentlar behijolat. Dokument behijolat. Bozoringiz bersin. Xo'p, hurmatli obunachilar, tikuv ishqibozlariga necha yil buni hoja aka? 96 kraskasichi. Bir qator asbishit koreyski aka. Mashinani holati mana. Ko'rib ko'rasizlar. Tikka turibdi-ku. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Bularmi hozir? Ha, hozir. Aha. Koreyskilik. Salonlari chexol, pexol hamma yo'q qilib bo'lgan. Hamma yo'q edi, butun mashina. Gap yo'q. Motor holatlarimiz go'zal. Bu yoqda mana akkumulyator holatimiz, usmetr. Gap yo'q. Shaharlarni stokalarni bemalol ko'rsatavering. Gap yo'q. Ramalarni ham ko'rsatavering. Yo'q, balon dedim, ramalarimiz holatda. Shuni yo'qda ko'raveradi. Yaxshi. Stokalar bemalol tushib ko'rsatavering. Qani? Uzunikida bu sochilmagan ham aytiladi. Mana zavod. Zavod. Sizga sepilgan holat deparat tulaganiga. Aha. Stokalarga sochib qo'yilgan. Karobka 5 talik bo'ladi koreyskida. Xo'p, ramalarni ham ko'rsatdim. Mana salon, stoka, patalok, ramalari, balonlarimiz yumshoq. Orqa mana tomonlari. Zapaskalari, qozonlari, chaklari joyida. Narx qancha endi buni? 2800 tushib beramiz. 2800 kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Variant yo'llarichi? Yo'q, variant yo'q, naqdga. Naqdmishdir. Qanchaga bermayapsiz buni? Yo'q, endi chiqdi. Birinchi bozor. Endi bozor. Juma kuni chiqdi xolos. Ha, bu yo'q. Nomeringiz telefon. 91lik. 479. 479. 19. 66. Generalni berib o'ramiz-a? Beramiz-a. Bozoringiz bersin. Chiqarib qo'yaman. Xo'p. Do'stlar, davom etamiz. Mana ko'ryapsizlar, qo'ldan kelgancha iloji boricha shu tikuvlardan sizlar uchun bir qism shu harakatdamiz. Sog' bo'ling aka. Xo'p, harakatdamiz. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xolisi juma ayyomi muborak hammalaringizga. Juma kuni ketyapti sumkalarimiz. Xo'p. Odaki necha yili buni? 2001. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat. Kraskalar qanday deymiz? Aka, kraskasi narkiloda bir karchvet nomer qolgan joy top-toza. Toza. Qancha yurgan endi bu? Yurgani 717 ming yurgan ekan. Motor hadovlari yaxshimi? Zo'r, vapshe zo'r. Balonlar yumshoq. Karobka, to'rtta balon, yangi jayrat balonlar. Yurish turishlarda kamchilik yo'q deb aytib o'tishyapti. Mashinaning holati. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, chexol. Polish qilib bo'lgan salon. Eldolar hamma yo'q, metallar o'ziniki, aka, o'ziniki, detallari chiqaraman, kerak. Motor holatimiz, akkumulyator holati, chaqalar yangi, aka. Motor hadovoy zo'r. Motor hadovoy zo'r. Choplarni, o'yin choplarini ostiga tizim tushirib yorg'an qilmagan aka. Aka. Stokalari yo'q. Uzuniki, zavodskoya? Yo'llamagan, ko'chmagan aka uzuniki. Bagaj orqalarini ham ko'rsataylik. Uzuniki hisobiga zo'r yo'q bular. Sen nima qilding? Assalomu alaykum. Xo'p, qozonlari mana ko'rishingiz mumkin, chaklari o'ziniki aka. O'zini radnoy holatida. Stoka, patalog holatlarini ham ko'rib ko'rasizlar. Qancha deyapsiz buning narxini? 3000 kami bor deyapman aka. 3000 kami bor. Yili ham 2001, yili ham zo'r. 2001 yili. Variant yo'llariga kelishamizmi? Imkonni birinchisini ham qilaymiz. Endi variantni chiqarishga bera olmaymiz aka. Shaharda ichiga xo'p, beramiz. Imkon qadar naqdga kelishtirib beramiz. Albatta. Dokumentda hammasi bo'ladi. Davlatni ham bo'ladi, nomiga ham o'tadi, yerini ham beriladi. Dokumentda bexijolat. Bexijolat.
Ha, telefon numarangiz chi? 91lik. 616. 816. 8003 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin akalar. Bozoringiz bersin hoji aka. Chiqarib qo'yaman. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, do'stlar, mana ko'rdinglar, tikovlardan qo'limizdan kelgancha video qilib tayyorladik. Tikovlar oz chiqqan, juma kuni oz chiqadi. Mana bozor xudo xolosa pariyatga chiroyli holatda. Qaysi bir aka? Necha yil buni? Bo'ldi, bo'ldi, hozir o'tdim. Xo'p. Necha yil buni? 99-yil. Motor hadovlari yaxshimi? Ha, yaxshi. 99-yil. Motor yaqinda bo'lgan. Alo. Voy, yaxshimisiz? Hozir telefon qilib yuboraman. Syomka qilyapman. Ha, telefon qilib yuboraman. Salon polik. Chexollar qilib bo'lgan 560 ming tablo. Kraskalari bormi aka buni? Sizlardan bu? Kraskalari bormi? Qator sochilganmi? Oshtog'a qancha buni narxi? Nechi pul deyapsiz buni? 2 yarim men kami bor. Kami bor. Kraskasi bormi? Kraska bo'lmagan, o'zi qanday kraska. Kaltagi yo'q. Yo'q. Mashinani bo'lgan bo'lsa. Xo'p. Bugun qanchaga bermayapsiz endi? Nechi pul qilishyapti? Yo'q, bugun endi men o'sha 2 yarim narx qo'ydim, endi ko'rishyapti. Hali bir narsa beray deb. Kelishtiramiz, 2 yarim kami bor, dehqonchilik. Kami bor. Generalni ham bera olamiz, ha? Generalga bera olamiz. Nomeri shu telefon. Uy nomerimi? Ha. 99. 99lik. 308. 308. 10-18 mi? 10-18 raqamlariga aloqaga chiqishlar mumkin. Ishlab turadi maqsad. Man, ha, bo'ldi, bo'ldi. Uyda ishlab turadi. Bo'la oladi. Aloqaga chiqa olasizlar. Ayol kishi ham olaveradi. Xo'p. Xo'p, boshtog'a. Xo'p, Karaevskiysidan minaman degan obunachilarimizga necha yil buni hoja aka? 96 Karaevskiy. Xo'p, Andijon mashina bozoridan. 98 mi? 8 ha. Oz necha dedik unda? Chexol, polik, koreyski akalar, stoka, patolog holatlari. Xo'p, rul holatlarimiz 589 ming kilometr yurgan mashinaning holati. Chaklarni ko'rib ko'rasizda, kraskasi tozami? Kraskalari qayerlarda? Kraska kapot bilanmi, kirillasida? Kapot kirilovda. Balonlari yangi, motor hadovlari zo'r. Motor hadovoy zo'r. Propanni bor. Propanlari bor. Ya, lozimami? Endi bu e'londalik uchun arzonroq aytib yuboramiz aldi. Ha, bo'laveradi. 23 kami bor. 23 kelishtiramiz, ha? Yo'q, e'longalik uchun. Mana. Endi yo'l qo'yib beramiz. Yo'l qo'yib beramiz deb aytib o'tishyapti. Xo'p, bu yerda mana qozonlari. Propan bor 35 talik. Naqdmi faqat? Ha, naqdga. Naqdga deb aytib o'tishyapti. Birinchi bozor bu? Ha, birinchi bozor. Xo'p. Telefon nomeringiz chi? 94lik. 94lik. 551 551 33 34. Yurish turishlarda kamchiligi yo'q. O'ta bexijolat. Propanga ruxsati bormi yo'qmi? Yo'q. Unchaki qo'yilgan bu. Unchaki qo'yilgan. Yuradi propanga? Ha, yuradi. Benzin singari yuradi. Bo'la oladi, aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Xo'p, xo'p.